Yaqın Sharqdagi so'nggi vaziyat. Turkiya tashqi ishlar vaziri Hakan Fidan AQSh davlat kotibi Antony Blinkenning quchoqlashmoqchi bo'lib qilgan harakatini rad etdi. Isroil armiyasi o'z safini xorijiy jangarilar bilan to'ldirmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, 200 nafar jangarilar G'azo frontlariga jalb etilgan. Biden ma'muriyati Kongressni Isroilga 320 million dollarlik kelishuv doirasida ilg'or aniq boshqariladigan Spice bombalarini berish niyat haqida ma'lum qildi. Turkiya bo'ylab Isroil bilan bog'liq bo'lgan barcha narsalarni, tovarlar, mahsulotlar va xizmatlarni boykot qilish kampaniyasi kuchaymoqda. Boykot tashabbuskorlari shahar va tumanlar hokimlaridir. Qolaversa, Turk havo yo'llari kabi yirik korporatsiyalar birin-ketin Isroil shirkatlarining mahsulotlaridan voz kechmoqda. Oktyabr oyidan beri G'azo sektoriga uyushtirilgan tajovuz natijasida yetkazilgan ziyon miqdori yangilandi. Hozirga qadar 1,5 milliondan ortiq odam boshqa joylarga ko'chirilgan. 25 mingdan ortiq odam jarohatlangan. 10 ming kishidan oshiq odam vafot etgan. Ularning 80% ayollar va bolalarni tashkil qiladi. Vayronalar ostida qolganlar haqida 2300 ga yaqin xabar kelgan. 3ta cherkovga katta ziyon yetkazilgan. 56ta masjid butunlay buzib tashlangan. 88ta hukumat qarorgohi jiddiy ziyon ko'rgan. 220 ta maktab shikastlangan. Shulardan 66tasi butunlay ishdan chiqqan. 40 mingdan ortiq uy-joy butunlay buzib tashlangan yoki yashash uchun yaroqsiz holatga kelgan. 220 mingdan ortiq uy-joy qisman shikastlangan. Isroil armiyasi polkovnigi: "Bizda isroillik askarlarning jasadlarini saqlashda muammo bor. Chunki ular o'ldirilganiga bir kun o'tmagan bo'lsa ham, juda badbo'y hid chiqaradi", deb ta'kidladi u. Ma'lumotlarga ko'ra, G'azo sektorida quruqlikdagi urush boshlanganidan beri Al-Qassam brigadalari tomonidan Isroilning 97 ta tanki va harbiy texnikasi to'liq yoki qisman yo'q qilingan. Usama Hamdan, Hamas harakat rahbari: "Isroilning shifoxonada tunnel borligi haqidagi da'volar yolg'on va biz buni isbotlash uchun xalqaro qo'mita tutishga chaqiramiz." Yaman qurolli kuchlari bayonoti: Yaman qurolli kuchlari Alloh taoloning yordami bilan o'tgan soatlar davomida Falastinning ishg'ol qilingan hududlardagi Isroilning turli nozik nishonlariga uchuvchisiz uchoqlar yordamida zarba berdik. Amaliyot natijasida bir necha soat davomida nishonga olingan bazalar va aeroportlarda harakat to'xtagan. Yaman qurolli kuchlari Qodir Allohga tayangan holda Falastin xalqiga g'alaba qozonish hamda buyuk Yaman xalqimiz va barcha millat xalqlarining da'vatlariga javoban yanada sifatli amaliyotlarni amalga oshirishda davom etadi. Isroilning G'azodagi birodarlarimizga shafqatsiz tajovuz to'xtamas ekan, bizni ham to'xtatisha olmaydi, deydi u. Iordaniya bosh vaziri: "Falastinliklarning o'z uylaridan ko'chirilishi urush e'loni sifatida qaralmoqda." Iordaniya bosh vaziri: "Vakillar palatasida bo'lib o'tgan yig'ilishda Isroilga Falastin fuqarolarini o'ldirish uchun ruxsat beruvchi daxlsizlik va himoyaga chek qo'yilish kerak" dedi va 67 davlat doirasida Falastin davlatini barpo etilishga chaqirdi. New York Times xabariga ko'ra, Biden ma'muriyati Turkiya kabi mintaqaviy ishonchli tashkilotlar orqali Eron va Hizbullohga AQSh Isroilga hujum qilsalar, ularga qarshi jang qilishi uchun harbiy aralashuvga tayyorlanayotgan haqida xabarlar yuborgan. Financial Times: Moliyaviy ma'lumotlar. Isroil iqtisodiyoti urush tufayli tanazzulga yuz tutmoqda. Yuzlab Isroil kompaniyalari bankrot bo'lish bilan tahdid qilinmoqda va hukumat o'z va'da qilgan yordamni bermadi. Financial Times: Isroildagi ishlab chiqaruvchilar uyushmasi haqida. Hukumat o'z xalqini tashlab qo'ydi. Ko'pchilik kompensatsiya ola olmadi va biz moliyaviy zarbaga duch kelyapmiz, deydi ular. Isroil parlamenti Hamasni maqtagan, hamdardlik bildirgan yoki dalda bergan har bir kishiga 1 yillik qamoq jazosini tayinlovchi qonun loyihasini ma'qulladi. Isroil armiyasi Hamas harbiy lagerini nazoratga olganini e'lon qildi. Isroil harbiy kuchlarining xabar berishicha, kun davomida qiruvchi samolyotlar Falastin guruhining 450 dan ortiq nishonlariga, jumladan tunnellar, harbiy bazalar, kuzatuv punktlari va tankga qarshi raketa otish moqtamalariga hujum qilgan. Eron oliy rahbari Ali Xomanai Iroq bosh vaziri bilan uchrashuvda.
AQSh G'azodagi agressiyani boshqarishga bevosita aloqador. Eron va Iroq birgalikda tajovuzni to'xtatish uchun AQShga bosimni oshirish lozim. Zelenskiy kechqurun NBC telekanaliga bergan intervyusida shunday dedi. Rossiya, Eron va Shimoliy Koreya Hamasning Isroilga hujumini moliyalashtirdi. Dastur boshlovchisining Isroil harbiy jinoyatlar sodir etyaptimi yoki yo'qmi degan savoliga u shunday javob berdi. Terrorizmga qarshi urushda qonunlar yo'q. Pentagon: G'azoda minglab tinch aholi halok bo'ldi. AQSh mudofaa vazirligi matbuot kotibining ta'kidlashchi, Qo'shma Shtatlar g'azoda minglab tinch aholi halok bo'lgani haqida ma'lumot tarolgan. Biroq ularning aniq soni aytilmagan. G'azoda tinch aholi qurbonlari bo'yicha minglab odamlar borligini bilamiz, deya ma'lum qildi Pentagon matbuot kotibi Patrick Ryder. Isroil armiyasi so'nggi 1 soat ichida Livandan 30 ga yaqin havo hujumi qayd etilgani va bunga javoban o't ochilganini ma'lum qildi. Isroil armiyasi G'azoni to'liq qurshab oldi va dengizga yetib keldi. Hozirda anklav shimol va janubga bo'lingan. Gumanitar koridor o'z faoliyatini davom ettiradi, Sahal vakili. Isroil bombardimon paytida G'azoga 35 ming tonnaga yaqin portlovchi modda tashlagan. Hamas: oktyabrda Isroil armiyasi Hamas bilan urushning dastlabki 5 kunida G'azodagi guruh nishonlariga 6 ming ta bomba tashlaganini ma'lum qilgandi. Isroil Jabaliya lageriga havo hujumida kamida 2000 funtlik 900 kilogram bomba ishlatgan bo'lishi mumkin. Bugun G'azo sektoridagi vaziyat yomonlashgani sabab BMT xavfsizlik kengashi favqulodda yig'ilish o'tkazadi. Isroil havo kuchlari termobarik qurollarini olib yurgan Isroil jangovar vertolyoti suratini e'lon qilganidan ko'p o'tmay o'chirib tashladi. Termobarik bomba yadroviy bo'lmagan, lekin issiqlikka asoslangan bosim bilan ishlaydigan bomba. Bombaning neft va havo birikmasidan tashkil topgan portlash mexanizmi yaratgan bosimi bilan kichik atom bombasiga teng halokatli kuchga egadir.